Revit programmasida devor chizish uchun arxitektura bo'limiga o'tib, mana mana bu yerdagi wall bo'limidan devor tanlashimiz mumkin. Endi garaji klavisha bo'lsa, wall deb yozishimiz kerak. Buning uchun mana mana bu birinchi ikkita harfi, mana garaji klavishasini ko'rsatdi. W E. O'shani bosdik. W E ni bosdik, mana chizishni boshladi. O'zimiz istagancha planirovkaga qarab yoki eskizga qarab chizib olamiz. Xo'p, keyin buni strukturasini o'zgartirishimiz kerak bo'lib qolsa, buni belgilaymiz. O'zgartirishimiz kerak bo'lgan joyi mana mana bu yerdagi shablonimizda bo'lsa, devori turlari bo'ladi. Shularga o'zgartirsak, mana qalinlashyapti. Mana buni masalan boshqacha turdagi mana mana bunaqa sandwich panelga o'zgartirsak ham bo'ladi. Shu yerdan edit type qilib, ichiga kirib o'zgartirish imkoniyati ham bor. Duplicate qilib.